oldida tilanchilik qilayotgan onaxonni kimligi aniqlanib, unga yordam berildi. Tilanchilik qilayotgan keksa ayolga moddiy yordam ko'rsatishni so'rab video murojaat yo'llangandi. Agar iloji bo'ladigan bo'lsa, mana shu holiga ham Allohning yo'lida, shu jannat umidida gunohlarimiz kechirilish maqsadida azgina yordam qo'lini cho'zsak. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan masjid atrofida yurgan ushbu ayol topilib, eng yaqin mahalla fuqarolar yig'iniga olib kelingan. Ichki ishlar bosh boshqarmasi mutasaddilari onaxonga issiq choy berib, undan kimligi, qayerdan kelgani va qanday yordamga muhtojligi haqida so'rashgan. Ayolning gaplariga qaraganda, uning ismi Farida opa, yoshi 76 da, Jizzax viloyatida tug'ilgan. Uning uyi yong'in oqibatida qulab tushgach, farzandlari va nevaralari bilan Toshkentga ko'chib kelgan. Oila poytaxtda ijarada yashaydi. Farzandlari ishsiz. Og'ir moliyaviy ahvolda qolganligi sababli u har kuni masjid yonida tilanchilik qilishga majbur bo'lgan. Ichki ishlar boshqarmasining ayollar masalalari bo'yicha xodimalari onaxonni ayollarini reabilitatsiya qilish va moslashtirish markaziga vaqtinchalik joylashgan. Olib borilgan surishtiruv ishlari davomida ushbu ayol 1943-yilda Jizzax viloyati Do'stlik tumanida tug'ilgani Oilaviy sharoiti og'irligi, shu boisdan farzandlari ham ayolni parvarish qila olmayotgani va har doim ham onasidan xabar olishga imkoniyati yo'qligi aniqlangan. Uysiz qolgan oilaning moliyaviy ahvoli yanada qiyinlashgan. Hozirgi vaqtda onaxon qizining qaramog'ida yashaydi. 3-dekabr kuni Jizzax viloyati Do'stlik tumani Ichki ishlar boshqarmasi fuqaroga yordam ko'rsatish bo'yicha ishlarni o'z zimmasiga olgan. Ayolning pensiya ta'minoti va davolanishga joylash masalasi hal qilinmoqda. Bu haqda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasining rasmiy saytida xabar berildi.